Men bundan 20 yil oldin boshlangan edi. Ko'zimdan tinmay yosh chak-chak oqib yurar edi. 15 yil yosh oqdi. 15 yildan keyin yiring oqadigan bo'lib qoldi. Juda qattiq og'rirdi, qizarib ishib ketar edi, dori quyar edim. Keyin surishtirib yurib shu yerga keldik. Mana shu yerga keldik, operatsiya qildi. O'z xohishim bilan hatto narkozam olmadi. Juda yaxshi operatsiya bo'ldi. Qo'li yengil doktor ekan. Mana 6 oydan beri ko'zimdan yosh chiqqan yo'q, hech narsa, yiring ham chiqqan yo'q. Juda yaxshi, ko'rishim yaxshi, juda yaxshi ko'ryapman. Oldin sal xira ko'rardim, hozir juda yaxshi ko'ryapman. Bemorimiz Andijon viloyatidan tashrif buyurganlar. Bundan ro'parasi 6 oy oldin bemorimizga rejali ravishda dakrosistarinostomia operatsiyasi, ya'ni burun ichidan ko'z yosh kanalini ochganmiz. Burun ichiga keyin silikon shlanka qo'yib qo'yiladi ko'z yosh kanaliga. Bugun olib tashladik. Ko'z yosh kanali juda ham zo'r ishlayapti, umuman ko'z yoshlanmayapti. Rahmat bolam. Bola-chaqangiz orzu-havasini ko'ring, o'nib o'sing. Bundan-da amallaringiz, ilmlaringiz ziyoda bo'lsin. Doimo yaxshi kunda, xursandchilik kunlarda yuring bolam. Rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin, xolos. Rahmat. Xo'p.